Kinochilar, rejissyorlar da aslında bahane vardı, ruhsat berişmeyapti tepeden. Siz aytdingiz ki bana devlet şunca pul ajratdi rekordik. Bu holatda rejissyorlar yig'lash kerak. Hali 20 yilda shaytanatni urgan serial yoki kino bormi? Ana uni kino deydi. Hali shu paytgacha devlet bitta kompaniyaga men senga pul kino ol degan emas. Kerak bo'lsa Qozog'istonnikini ham butun dunyo ko'ryapti. Xalqi bizdan kam. Esingini olamiz, chetda olmaylik. Chunki chet kinolar bizdan 200 yil oldinda, ularga yetisha olmaymiz xohlagan darajada. Ma O'zbekiston sabot o'zini oqlamagan sabot O'zbekistonda olingan kopeyka pulgacha Rossiya oqlab bo'ldi uni. Bu bir ikkinchidan sabotni oqlagan tomoni o'zimizning xalq artistimiz. Sportsmen bo'lgandan keyin birinchi o'chirda o'sha borganimda Gollivudga Alex Gold degan security kompaniya bor. O'sha bilan borishdan oldin, men Bizikondan ketishdan oldin men telefonlashganmanlar-da ular bilan. Security kompaniya o'sha axranni. O'sha yerda ishlab turib, kechasi ishlab, kunduz o'qishga to'g'ri keldi. Shunaqa keldim. Tilni bilarmidingiz uni? Tilni o'sha yerda New Yorkda o'rganganman, tilga qatnaganman. Bette ham yurganda bekor yurmasdim, tilga qatnardim. Bette ham o'rganganman, bir 6 oy Chilonzor metroda bor edi, yangi ochilgan o'sha paytlar tilga anaqa. Chilonzor metroda yonib qatnaganman men. Hozir gildiya dedingiz, menimcha u yoqda shu aktyorlar yoki rejissyorlar shu o'z gildiyasi bor. Shunga a'zolikka kirdingizmi Gollivudga? Ha, uni a'zosi bor. Menda hozir bor bo'lsa, agar o'shani udostoveriniyasi bor, uni bizada berishadi, mana gildiyani. A'zosi haqidagi menga tasdiq. Ha, mana shuni ham. Mana bu Amerika Gollivudlarniki. Bu buni ahamiyati haqida gapirib bering. Qanday a'zo bo'lsa bo'ladi. Endi mana bunaqasini haligi o'sha kirgan payti nima bo'lib turadi? Mana o'tkazasiz. Kompyuterda danish chiqib kiradi. Mana shu danishlar Ahmadbek, balan degan shu anaqasi kartochkasi. Qandoq a'zo bo'lsa bo'ladi? Endi sir bo'lmasa, sir emasu, bu lekin bu bir bu ham bir omad deyman. Bu ham bir Allohni qudrati. Men o'zim o'ylayman, bu darajada tez gildiyaga ilish juda bir noto'g'ri narsa-da. Lekin Alloh shunaqa qilganki, omad deb hisoblayman. Sababi men o'zim hech nima qilmadim, hammasini Allohdan bergan. Menga bo'lgan bir mehribonligi bo'lsa kerak. Haqiqatda chunki juda ham tez erishdim-da. Bunga amerikanlar aktyorlar bilan ishlayman, o'shaning uchun hammasi hayron qoldi. Biza arman bolalar bor, rus bolalar bor, 5 yil, 7 yildan beri yuribdi-da, hech gildiyaga ila olmayapti. Lekin men borishim bilan birinchi kinoimdan keyin menga gildiyaga kontrakt keldi darrov. Bu qanaqa bo'ladi? Masalan, siz Amerika borgandan keyin albatta birinchi galda agent qidirasiz. Agent topishingiz kerak. Kino agent. O'tda kino agentingiz bo'lmasa, ketinga qolmaydi. O'shanga men o'rta Viktor Krulov degan bari 30 yildan beri ishlaydigan anaqa bor agentu agentstva o'rislarniki. O'shanga chiqdim. Chiqqandan keyin aytdiki, bo'pti dedi, telefon qilib olib keling dedi, kinoyingizni ko'raylik, o'zingizni ko'raylik dedi. Adresini aytdi, o'sha Sunset Boulevard, o'sha Gollywood Boulevard yonida bordim. Rezyumelarni qilib kirsam, o'tiribdi odam. Ochkada ikkita yordamchisi. Shunda ko'rdi. Qaratdi, ochqisini yechimdan bir qarab qo'ydi-da, keling dedi, kim aytdi shu Ahmad. Ya turib salomlashib, sizmi dedi, ha? Juda bir prosta odamlar-da. Ha dedi, keyin yo'lingizga kofe olib kelib, biz bu bilan uzoq suhbat qilamiz dedi. Keyin gaplashib, internetdan kinolarni, YouTube'ga bor kinolarni, o'zimiz o'zbek kinolarini ko'rsatdim. Qaradi, ozgina ko'rib, o'ziga отлично yozib, rezyumini o'qib ko'rdi, keyin jahon chempionlik bo'lgan sertifikatlarimni ko'rsatdim. Znash kaskadyor ekansan dedi. Ha dedim. O'sha Makala dunyo urushgan kinolarni ko'rsatdim. O'zing qilganmisan dedi. Ha dedim. Yozdi. Keyin yordamchisiga aytdiki, kontrakt tayyorla dedi. Shu eshitgandan keyin
boshqacha bo'lib ketdimda уже birinchi kelganda kontrakt qo'yib, san bilan dedi kontrakt qilamiz dedi. San menga yoqding, haqiqatda sandagi три в одном deyiladi, yu ko'rinish, til, uni ustiga kaskadyorlik, три в одном kam bunaqa. Shunga dedi, san bilan tuzamiz kontrakt, bizaga yoqding dedi. Bu juda kam holatda bo'ladigan narsa ekanda Gollivudda. Oldin qaytaraverar ekan ko'pchiligida. Keyin man xursand bo'ldim chiqib shu voy. O'zimni topolmay xursandchilik bilan uyga qaytdim. Endi o'sha yurib, o'sha yayrab bir hafta, bir hafta mi, ikki kundan keyin telefon qildilar. Ahmad, srochno Universal Pictures'ga borasan, ertalab soat 8'da Blacklist degan serial bor. O'shanda aksent bilan gapiradigan terrorist bola bor, Ruslan Seminov degan. O'shani ijro etasan dedi. Chechnyalik terrorist dedi. Sana dedi Universal Pictures'da Barbara bir narsa, familiyasi boshqacha bir ayol kutib oladi dedi. Qora, qora ayol dedi. U dedi juda mashhur casting direktor dedi. O'sha bilan kutib oladi, san bilan kontrakt qiladi dedi. Borasan, oyliging mana shuncha. Qancha oylik? U payti 5 soatga 1000 dollar. 5 soatga 1000 dollar. 5 kun syomka, 5 soatda. O'zi 8 soat, lekin 5 soat ishladik-da bizlar. Tushunarli. Chiqib, u tugashi bilan qaytarib yuboradi, lekin o'sha pul o'sha pul o'zgarmaydi. Chunki kontrakt shunaqa tuzildi, kontrakt u qarzi shu summa turibdi-da. Ungacha bilmasdim borgancha. Keyin bordim o'sha yerga. Haqiqatda ertalab kirib borsam Universal Pictures. O'zi hayajon. Bilasiz, mashhur dunyoga mashhur kino kompaniya. Birinchi marta kirib keldim o'sha mashinada. Menimcha Instagram'ga ham e'lon qilgan shuni, to'g'rimi? Ha. 2015'da. Da, da, o'sha esimda-da, hozir. Keyin qarasam o'sha security turibdi axlanalar. Shundan keyin familiyang dedi, falonchi pravani beramiz. Bo'ldi dedi, yozdim. Ichkariga kirasiz, mashinani qo'yib dedi, falon joyga borasiz dedi. Pavilyon falon, falonchi dedi. Kirdim birinchi marta borganman, qayerga boraman, men qayerda bilaman. Bordim deb mashinani qo'yib ikkinchi etajda parkingda tushib qarab turibman, keyin u yerda anaqa mashina elektrokarlar bor, mashinalar yuradi, aktyorlar tashib. Bittasiga to'xtadi, nima qarayapsan deb ko'rsatsam, o'tir dedi. Olib tashladi. Kirib kelsam, ta qiz o'tirgan ekan, sekretar ham aytdi, shunaqa shunaqa man desam, Viktor yubordi. "O, keldingizmi?" dedi. "Biz kutib o'tiribmiz" dedi. Keyin Barbara ketdi, yugurib chiqdi. "O, qarab va dedi, xudoga shukr, normal natija bor ekan. Kring-kring dedi, kirdik. Shartir direktor, direktor, rejissyor dedi, direktor deyiladi. Rejissyor ko'rib, "Oho, bo'ldi" dedi. Keyin ruscha gapirasanmi? Ruscha gapirdim. "Zo'r" dedi. "Ruschani qayerdan bilasan?" "Mana shunaqa, bu O'zbekiston, bo'sh Sovetskiy Soyuz." "Anaqa, chechnyalik terrorist o'ynab berishim kerak bo'ldi" dedi. Qaratdi, "Siyor" dedi, "soqol poqol qilamiz, yo'q-yo'q qilamiz" dedi. Siyomka hozir bir ikki soatdan keyin boshlash, ungacha dedi grimyorka kiring dedi, keyin umletni, kofe, mofe, choy poylarni tayyorlab beriladi dedi. Ungacha kontrakt ham tayyor bo'ladi dedi. Bo'pti dedim. Kirib grimlar soqol poqol qilishdi, balavatda kiyintirishdi. O'sha o'tirgan yerda keyin chiqib kofe ichib o'tirganda ayol keldi, "Man palonchi menejer" dedi. Kontraktga qo'l qo'ydi, 10 varaq. Qo'l qo'ydim. "Bu" dedi, "sizga" dedi, "birinchi anaqa" dedi, "rekomendatsiya" dedi. Qanaqa rekomendatsiya desam, "Gildiyaga" dedi. Yana shunda ikkita rekomendatsiya olsangiz, bittasi Warner Brothers'dan, bittasi Paramount'dan dedi, "Gildiyaga a'zolikka bemalol kirasiz" dedi. "O'zlari taklif qiladi, siz bormaysiz" dedi. "Iltimos qilishadi" dedi. Bunaqa taklifnoma olish to есть rekomendatsiya juda qiyin ekan-da. Menga aytgan Alloh qudrati. Albatta. Qo'l qo'ydim, shu 5 kun o'ynadim, o'sha pulni olib, sekin dam olib yurdim. Keyin Viktor telefon qildi, "Tabriklayman" dedi. "Birinchi qadamdan o'tding" dedi. Ya'ni ikkita rekomendatsiya qoldi. Bilib qo'y dedi. "Bu holat" dedi, "birinchi marta bo'lishi menda" dedi. Shu bir haftadan ichida bola gildiyaga уже. Birinchi qadam qo'yish. Birinchi qadam qo'yish. Anda dedi, 10 yillab aktyorlar bor, hali gildiyada emas dedi. "Sanga просто vizuchi bo'lay ekansan" dedi. "Ha, xo'p" dedim. Keyin shu bilan ketdi-da bu yog'i. Bir kunlik syomkalar, uch kunlik syomkalar, epizodlar, mana shunaqa, shunaqa, shunaqa.
syomka jarayonida katta pavilyonda o'tirasiz, mana shunda o'tirgan paytda yoningizdan masalan o'sha aytaylik mashhur aktyorlar, dunyo aktyorlar masalan o'sha Michael J. White, masalan o'sha Kerry Washington, Bill Hamilton o'tiribdi-da, Oscar olgan odamlar. Albatta. Shu orasida o'tiribsiz. Faraz qiling. To'g'ri. Siz bilan gaplashib o'tiribsiz, xuddi suhbat qilib, hurmatingizni qilib. O'zimga ishonmayapman, haqiqatda shunaqa Gollivudda man mo'ji deyman deb o'zingiz. Lekin chiqqandan keyin ikkinchi kino Warner Brothers kedi. Ular ham o'sha bitta 3 kunlik syomkada kaskadyorga tryuklar qilish kerak edi. Qilib berdim. Bu shu mashi maladets dedi. Sharta. Ikkinchi kandidatsan deyish. Uchinchi paramount berdi. Berishimizda o'sha hammasini 6 oy ichida oldim-da. Juda qisqa muddatda oldim. Kelgan aytdiki, bo'ldi dedi. Keyin gildadan telefon qilishdi. San palonchi yetman. Kelib u dasturni olib keting dedi. U yerda 3150 dollar vznosi bor. Boshida. Ularga to'lash kerak. To'lash kerak gildaga. Men aytdim, menda pul yo'q. Men to'la olmayman dedim. Har ishlab ana desam 3000 birdaniga to'lash qiyin-da. Yo, desa to'lamang dedi. Nimaga desa Paramount to'la bo'ldi siz uchun dedi. Yo'q. Qani? Shu darajada yanaqa edi. Yaxshi deb men aytdim-da, o'sha casting direktorga mana 3-chi yilimda desam aytdim, men oz olaman, lekin keyinchalik kiraman, chunki pulim yo'q to'lash kelsam, sen bu yer ishing bo'lmasin dedi. O'tkazib yubordi. Tushunarli. Bu ham bir omad haqiqatan. Omadda, ular o'tdi chunki ularda kimga yoqib qolsa ular shunday kredit berib yuboraveradi. Kredit berib yuboribdi ularga. Ha, kim qarachi aytadiku, garant. O'sha garantini yanaqa o'tkazib yuboradi. Ishonch bildirgan. Ishonch bildirganda biz to'laymiz degan to'lab olgan kredit deyiladi bu yoqda buni. Tushunarli. Kredit berib yubordik Paramount. Sizda shu o'zimizning aktyorlarda yo'q yana bitta katta hozir bir gap aytish imkoniyati bor. Ya'niki, siz bemalol shu Gollivuddan turib o'zbek kinosiga baho berish imkoniyatingiz bor-da. Chunki u yerda ham faoliyat yurityapsiz va bu yerdagi faoliyatingiz ham to'xtab qolgani yo'q. Qanaqa baho endi siz tomonidan o'zbek kinosiga? Juda ham achinarli. Sababi endi nima deb aytsa bo'lardik? Oldingi mana o'sha oldin boshlagan paytlari bularda bizda bitta kinochilarda rejissyorlarimizda asosan bahona bor, ruxsat berishmayapti tepadan deb. Ana Allohga shukr 2 yil bo'ldi. Alloh bergan prezidentimiz Shavkat Miromonovich kinoga alohida qarab, mana yaqinda internetda o'qidim, UzKino saytida. 167 million dollar o'tkazilgan kino uchun. Bu juda ham ko'p pul. Lekin kinodan menimcha hali endi bu natija bo'ladi. Sababi natija buni natijasi endi uji chiqyapti-da, mana sekin-sekin ko'zga ko'rinadi. Chunki 2 yillik hali juda qisqa fursatda suratga olinayotgan zo'r filmlar bor va o'zimiz ham bilamiz, hozir qarash boshqacha bo'ldi. Kinoga nisbatan bu ijodkorlar tomonidan, hattoki eng qizig'i avval mana o'zimizdan bilardik, qaysiki kino ijodkordan qayerdan kelyapsan deb so'raganimizda klip syomkasidan deyishardi. Hozir bugun o'sha kino ijodkorlar bu deylik, bu grimyor bo'ladimi yoki kostyumyor bo'ladimi yoki operator, montajchi kim bo'lishidan qat'i nazar, hammasi kinodan deyapti. Shu darajada ahvol shu darajaga yetdiki, ish ko'pligidan o'sha birorta montajchimi kim bo'lishidan qat'i nazar kinodan ortmayapti va zo'r-zo'rga puchak-puchakka saralanyapti. Shunaqa. Xo'p, qarang-da endi. Tinasana. Men o'sha paytlari shaytanat olindi. O'sha bular bahona topgan paytlar. To'g'ri. Bilasizmi? Nimaga biz shunaqa bahona topmadik shaytanat jarayonida? O'sha to'g'ri. Endi bu gapingiz. Nimaga biz o'sha paytda aytmadik-ku? O'sha payt og'ir edi, bizga ruxsat berildi, biz o'sha kinoni qildik deb. Mana shaytanatni olinganiga 20 yil bo'ldi. To'g'ri. Hali 20 yilda shaytanatni urgan serial yoki kino bormi? Yo'q. Shaytanatdan zo'r deydigan. Yo'q. Sabab nimada? Nimagaki shaytanat zo'r chiqyapti-da? U asar ham kuchliligida. Asar kuchli deydi, faqat asar. Aktyor aktrisalar jamoasi. O'sha aktyorlar o'ynayapti-yu hozir kinoda. To'g'ri. O'sha boshqa kinoda o'sha aktyorlar o'ynayapti-ku. Hech qachon yo'qolib ketmadi. Hali ham bor o'shalar. Hali ham bor.
nimaga kino chiqmayapti? Nimaga 20 yil davomida normal kino qila olmadik? Esingini hatto O'rta Osiyo ichida konkurent bo'ladigan kino qila olmadik. Yo, endi ma'lum bir chiqqan kinolar bor, lekin. Masalan. Endi bor. Mana masalan O'rta Osiyoda, masalan Qirg'iziston sotib olgan, Qozog'iston sotib olgan, Tojikiston sotib olgan, oxir qolaversa Turkmaniston sotib olgan. Qaysi bir kinoni ular o'sha ishlatilgan mablag'dan oshiq darajada sotib oldi? Bagetti. Endi uni aniq ma'lumotim bo'lmagan. Aniq ma'lumot sizga aytaman, yo'q. 100% aytaman, yo'q. 20 yil mobaynida bunaqa holat mumkin emas. O'sha paytda o'sha bola o'zi 20 yoshda bo'ladi. To'g'ri ham bo'ladi. Bilasizmi? Bular hozir masalan bu degani men aytamanki, yozuvchilarimiz yo'qolib ketganmi? Eng birinchi o'rinda eng katta ssenaristlarimiz yo'qmi? Redaktorlar yo'qmi? Yoki rejissyorlarni kechirasiz, aqli yetishmayaptimi, qanaqa olish? Yo, rejissyorlar o'sha rejissyorlar olgan. Mana Jahongir Qosimovlar hali ham bor. Hali ham bor. Jahongir Qosimov yoki Yodgor Sa'diyev ham olgan, hali ham ular. Qarang. Men hozirgi kunda o'sha mana esingini olamiz, chetdan olmaylik. Chunki chet kinolar bizdan 200 yil oldinda, ularga yetisha olmaymiz, xohlagan darajada. Esingini olamiz, o'sha o'zimizda Rossiya va Qozog'iston ichidachi. O'shalar bilan o'shalar rejissyorlar bilan tenglashadigan men sizga 3-4 rejissyor aytaman. Ishonch bilan. Bu Jahongir Qosimov. Zulfiqor Musoqov, Ayub Shahobiddinov. Mana shular filmi ham shu yillar mobaynida yaxshi filmlar bo'lgan. Qarang, o'sha uchtasi. Agar yana bular o'zini optin yana bir yil ichida oshirib boshqa shariat ochib bersa-chi, bular o'shalar tarixi Rossiya qo'yatgan, esing Qozog'iston qo'yatgan kinolarga teng keladi uchtalasi. Qolgan rejissyorlarga men umuman hech nima deya olmayman. Endi ular ham misol o'zini optini oshirsa, nima qilsa, balkim aytib 20 yil ichida oshirmagan odam kechirasiz. Mana ham masalan hech kim iltimos qilmadi. Agar men ham yurganda yurardim shu yerda. Bilasizmi? Lekin men o'zim xohladim-ku. Men qo'lman yo biroq meni davlat tomonidan jo'natmadi, borib tayyorlanib kelgan, o'qib kelgan deb. O'zim xohladim. Xo'p, mana o'zingiz bilasizmi? Bular boyagi aytgan insonlar, bular chaqaloq emas. Bilasizmi? Bular oliygohni tugatgan. Gollivudda shunaqa men narsani bildimki, intilganga tolayor deydi. Men bordim, intildim. Men o'qishiga bordim. Masalan, Los Angeles film akademiyasini tugatdim. LA acting studiyasini anaqa tugatdim. 360 acting studiyani tugatdim. Sertifikatlari bor masalan. 101 studiyalarni tugatdim, acting skullarni. Qatga borsangizchi, o'sha oshiraversa, o'pti oshiraversa-chi, odam xohlasa qilsa bo'lar ekan. Hech kim bilan o'shab turgani yo'q. O'sha payt. Qo'lidan chiqqan, o'shani qilmaysan degan odam yo'q. Ham ana masalan, shu kino o'xshamayapti, ruxsat berib chiqib o'rganibki, o'pti oshiribki. Kim o'shab turdi ularni dedi. Bu gapingizga men qo'shilaman. Ha? Ammo men ketdim-ku, borib keldim-ku mana. Qurbim yetguncha o'rgandim, ko'p narsalarni bildim, ko'rdim. O'rgansa, endi imkoniyat darajani hammasini avvalo Alloh belgilaydi-yu, lekin albatta. U o'rgansa, misol uchun juda ham zo'r filmlar olishi mumkin bo'lgan, rejissyorlik qo'li borligi, o'zi qobiliyati borligi olgan filmlardan ham yoki juda ko'p rejissyorlarimiz shu o'zbek kinosini chala jon vaqtida ham panoramaga yoki shu kinoteatrlarga odam olib kela oldi-da. Va hozir ham olib kelayotganlar bor. Men sizga aytaman. Odam olib kela olmadi. Yo'qotdi bor odam. Yo'q. Men 100% garantiya beraman. Faqat rejissyorlar sababchi emas-da bunga. Kim sababchi? Hamma, men misol uchun kechirasiz, kim sababchi? Kinoning otasi kim? Yo, rejissyor. A bo'ldi, kim sababchi? Boshqa. Mana misol uchun shunaqa bo'ldiki, qaysidir paytda o'zbek kinoning o'zi, ya'niki o'sha tashkilotning o'zi sababchi bo'lgan paytlari ham bo'ldi. Bir tinga qimmat filmlarni shu targ'ib reklama qilishga, panoramada yoki kinoteatrlarda namoyish qilishga ruxsat berib qo'ygan o'zbek kino. Kechirasiz, endi bitta narsada, bitta narsani gapiringda. Yana masalan, o'sha kinolarni kim qildi?
Ya rejissor qildi. Qaysi rejissor qildi? Endi qaysi rejissor qilgan bo'lsa sizga? Sababi bizchi, ha, juda ham bir suniy yo'l o'tdik, oson yo'l o'tib ketdik. To'g'ri. Hech qachon hech bir tarixda 3 kunga yoki 1 haftaga yoki 15 kunga kino olinmagan. To'g'ri. Biz shu yo'lga o'tib ketdik. Oson yo'liga. Endi ular kino demaylik, keling. Kino emas, hech narsa bo'lmaydi. Boshqa narsamiz yo'q bizda. Har qaysi kinoni biz hozir maqtanib ayta olamiz? Qaysi? Yo, mana oddigina men. Yo, mana 20 yil ichida menga yeting bitta kinoni maqtanadigan. Bitta emas, bir nechta kino. Masalan, qaysi kinoni biz hozir maqtanib sota olamiz? Zulfiqor Musoqov. Yo, sotish endi faqat sotishga kelmas. Sotish, qarang. Gollivudda aytadi, kino это biznes. Это biznes. Agar sani kinoing, o'sha kinoingda dunyoga chiqib хотя бы bir marta yoki 2-3 barobar o'zini oqlasa, bu kinoni muvaffaqiyati. Endi u borada men nimadir deyolmayman. Bu bir qarang. O'sha muvaffaqiyat, muvaffaqiyat, kinoni sotilgan muvaffaqiyat chet el ko'radi. Chet el ko'rganda o'sha kinoda ishlangan, o'sha kinoda bo'layotgan holatni o'ziga nima ko'rib, qabul qilib ta'sirotlarini bildiradi. Bilasizmi? Balki o'sha kinoda o'sha milliy anaqalari bor, kinoda ishlatilgan milliy joylarni ko'rib tanishadi. Buni butun dunyo ko'ryapti Gollivud kinosini. Xitoynikini butun dunyo ko'ryapti. Bollivudnikini butun dunyo ko'ryapti. Hozirgi kunda Rossiyani butun dunyo ko'ryapti. Kerak bo'lsa Qozog'istonnikini ham butun dunyo ko'ryapti. Xalqi bizdan kam. To'g'ri. Bilasizmi? O'sha tomoni bizdan achinarli. Bular 20 yil deganda o'tib ketdi bizdan. 30 yillik yilga oldinga o'tib ketdi kino sohasida. Bo'lmasa oldin bizlarga yugurib kelaverardi. O'sha boshlangan paytlari. Bizlardan o'rganardi. Bizlarga kelib turib kliplarni oldirardi bizdan anaqalarga. Ya hozir ham klip ko'p oldirishadi. Oldirishadi. Sabab bilasizmi nimaga? Nimaga? Chunki arzon. Arzon. Ha, to'g'ri. O'sha uchun oldin 10 yil, 15 yil oldin bizlarga zo'r bo'lgan uchun oldirardi. Ular unaqa rivojlanmagan edi. Tushunarli. Bilasizmi? Yo, menimcha 2005 yil eshitdik Qozog'iston nimasiga perevodini qatta bilad anamaga almashuv bo'ldiki kino bizdan kelib olishdi. 2005 yil bular nima kinosini boshlandi? Kachevnik. O'sha Marta Kaskis, anaqalar Sultan Bebars haqida olishni boshladi. O'shanda prezident bularga 36 million ajratib berdi. 2005 yil. Mana o'shanda bularda o'sha o'zgarish boshlandi. Ular o'shandan keyin bizlardan o'tishni boshladi. Juda ham katta tezlikda. Chunki ular Gollivuddan borishdi, o'tdi, o'qishdi, kelishdi, kinoni olishdi, Gollivud aktyorlarini chaqirishdi, olishdi. Bilasizmi? To'g'ri. Anaqa 36 millionni qidirta bir 80%ini oqladi. U kino oqlamadi taka. No. Uju mablag' tikildi. Bu qancha odam o'rgangani qoldi. O'rgangani qoldi. Hozirgi kunda Qozog'iston kinosi juda kuchli. Hozir bizda ham mana aytayapsiz, men endi u voqealar bilmas edim, to'g'risi, lekin Qozog'istondagi voqealari, lekin mana o'zbek kinosida xuddi shunaqa jarayon ketyapti hozir. To'g'ri. Men o'zim ayni yillarda Mazga bitta narsani aytay. Tansiz u paytda mana shu kinoni olgan odamlar bor, yangi odamlar. Yangi odamlar. Ular noldan boshladi. Noldan. Bizda hozir qaysi biri rejissyor noldan boshlayapti? Yo, deyarli hammasi noldan boshlayapti. Masalan, mana misol uchun oddigina mana Jahongir Ahmedov. Jahongir Ahmedov, men sizga aytdim, Jahongir Ahmedov xo'sh qaysi kinosi uni? Masalan, yo, men noldan boshlayapti deganingizga tarixiy film suratga olish. Jahongir Ahmedovniki bu badiiy publistik film. Badiiy publistik. Bu dokumentalni film deyiladi, rus tilida aytadi, hujjatli film. Yo, badiiy hujjatlida baribir. Badiiy hujjatli bu film anaqa emas, bu hujjatli film qatoriga. O'sha ish jarayonida jarayoniga juda ham ko'p guvoh bo'ldim. Misol uchun o'sha barcha xodimlar shu vaqtgacha faqat deylik bizda davlat filmi, nodavlat filmi deyishar-ku, chasniy. Hammasi chasniydan chiqqan bolalar edi. Hammasi. Hattoki mana bugungi kunda o'sha film 3 kundan keyin yopiq premyerasi bo'ladi, 4 kundan keyin ekan. Erkin Azam O'zbekiston xalq ozuchisi yoki Shuhrat Rizayev, o'sha rejissyor Jahongir Qosimovlar juda badiiyatini juda yuqori baholashdi. Juda ham. Men bunaqa misol uchun bahoni avval birorta filmiga ko'rmaganman.
endi hammasi sekin-sekinlik bilan bo'ladi va men o'ylaymanki, mana hamma hozir o'z ustida ishlash boshladi. Ayni paytda ko'rganim uchun 2016-2017-2018 deylik 16-yildan buyon shu o'zbek kinosidagi barcha voqeani o'zim yozayotgan va yozmagan taqdirimda ham kimdir yozgan bo'lsa o'qiyotgan odammanda. Jarayon birdan va juda tez tezlashib ketdi. Mana shu oxirgi 2018-yilning 2-yarmida, mana 1 va 2-yarmida juda tezlashib ketdi. Xo'p, mana 2016-dan buyon aytgan chiqqan kinolar menga ayting, qaysi biri? Menga mana 2017-yilning menimcha deb gapiraman. 2017-yilda Sabot deb nomlangan rejissyori. Kim o'zingiz ko'rdingizmi kino? Albatta. Betta premyerasi bo'ldimi? Yo'q, premyerasi bo'ldi. Qachon? 2017-yilning 2-yarmida bo'ldi. Nima ko'rmadim da u. 2017-yilda yana Yani keling mayli, Sabot bilan gaplashaylik. Ha, sizga savolimda Sabot kim oldi? Sabotni rejissyor oldi, bir daqiqa. Ay. Masga chiqdi. Tog'ani ham aytgan olganlar. Malik, Rashid Malikov. Albatta. Malik necha yildan beri Rossiyada tajriba o'tkazyapti? U bilmas ekanman. U 30 yil. 30 yil. Bu Rossiyani rejissyor, o'zbekistonlik emas. O'shuning uchun Sabot zo'r chiqqan. Chunki u Rossiyani rejissyor. Lekin Hamroh degan film ham olindi 2017-yilda. Men uchun ikkita film bilan esimda qoldi 2017-yil. Hamroh filmi birinchi marta film olgan, endi yoshi 30dan oshgan, lekin birinchi film u. Shu vaqtgacha klip yoki shunaqa, eng qizig'i u jurnalistikani tugatgan. O'zimizni universitet tugatgan. Rejissyorlar ismidan chiqib qolyapti. Akram Shahnazarov deb nomlangan. Mana hozir 1-1 reys filmini suratga olayotgan Akram Shahnazarov hamda prorejissyor Ravshan Norboyev tomonidan suratga olingan. Film haqiqatdan men aytayapmanki, 2017-yilda har men 2016-yildan buyon deganim sababi, men 2016-yildan beri shu panel. Mana hozir Sabotda to'xtadik. Men Sabotda xabarim bor. Hattoki Yevroziyada shu Sabot tufayli Karim Mirhodiyev to'g'ri sababi yana bir narsa, rossiyalik rejissyor. Xo'p, Akram Shahnazarov filmichi Hamroh. Akram Hamroh o'zini oqladimi? Yo'q, endi o'zini. Ya to'xtaydi. Sabot ham oqlamadi o'zini. Sabotmi? Sabot oqladi. Yo'q, qanday oqladi? Oqladi, Rossiyada oqladi. U pulini o'zini qaytardi. Bu bir Hamrohni masalan qaysi Hamroh endi pul tomonlama aytmoqchi bo'lsangiz, o'zini oqlamadi. Lekin O'zbekistonda Sabot ham o'zini oqlamadi. Men O'zbekistonda Sabot o'zini oqlamagan. Sabot O'zbekistonda olingan kopeyka pulgacha Rossiyada oqlab bo'ldi uni. Bu bir, ikkinchidan Sabotni oqlagan tomoni o'zimizning xalq artistimiz. Yevroaziya luchi aktyori bo'ldi. O'zbekistonning xalq. Ana o'sha Sabot uchun juda katta gap. Albatta, to'g'ri. Juda katta gap. O'sha 20 yil ichida hali bitta filmingiz, o'sha siz aytayotgan rejissyorlardan Rashid Malikdan tashqari bittasi ne to'lika mana bu Yevroaziya oddiy mana boshqa festivallarda yutgan emas. Yo, mana chu yutgan bu mana qaysi biri? Anapada yutganlar bor. Anapada qaysi kino yutdi? Yolqin To'ychiyev qaysi film yutgan adashmasam. Qaysi kategoriyada? Endi bilmadim uni, lekin yo bor bu juda. Men sizga aytaman, yo'q, men o'zim tekshirib o'tiribman, ko'rib o'tiribman, yo'q. Yolqin To'ychiyevning mana bu anaqa filmlarini aytasiz, siz Shahnoz Matchonov o'ynagan. Yo, ma'lum emas. Undan avvalgi film. Uni bilmadim lekin. Qorqo'yinda lola adashmasam, qaysidir xalqaro kinofestivalda haqiqatdan bir nufuzli mukofotni qo'lga kiritdi. Uni ham debyut ishlaridan bu, ancha bir kamida 5 yillam, 6 yilmi, balki 7 yil bo'lgandi. Yo, undan xabarim yo'q. Lekin men aytaman, oxirgi kunlarda, men aytayapman, 2010. To'g'ri, oxirgi yillarda, to'g'ri. Men sizga aytganingizga aytaman, 2016-da ko'tarilgan kino aytasiz. Mana katta rivojlandik biz. Yo'q, mana men 2018-yildan aytayapman, rivojlanish endi xudo xolasa boshlayapti. Men bu 16-17-18da doimiy shu faoliyatdaligim aytdim faqat. Men uni 16-17da rivojlandi demadim, chunki yilliga o'zbek kinosi 80 taga yaqin film chiqadi. O'shandan mana misol uchun 2017-yilda ham 70 dan ortiq film chiqdi va undan ikkitasini e'tirof qildim. Men sizga bitta narsa aytamanda, endi haqiqatda dunyo, masalan bu O'zbekistonni, masalan o'zimizdagi bu kinoni taqqoslash holati bo'lishi mumkin. Masalan, haligidan mana biz kinoni ko'rdik, xalq ko'rdi, bo'ldi, tamom. 10 mingta aholi ko'rdi, kino mashhur degani emas. Albatta. Bu nol kino uchun. Albatta. 30 million, 32 millionlik aholi uchun. O'sha men uveraman, даже shu Hamroh kinoizur
maksimum ko'rsa 10 mingta ko'rgan, undan ko'p ko'rgan emas. 10 ming ko'rgandir, to'g'ri. Endi YouTube'da 4-5 millionta ko'radi lekin. YouTube'da ko'rsa ko'rishi mumkin, nog'ali uni ham millionga ham yetmasa kerak, chunki bizdan. Yo'q, chunki YouTube'da o'zi odatda o'zbek filmlari deyarli milliondan oshadi va 4 million, 5 million bo'lgan o'zbek kinolari ham bor. Qaysi film? Juda ko'p film unaqa bo'lgan. YouTube'da o'zi ko'rib nima qilishi mumkin? Ko'rinitinglar, qaysi 4 million o'tgan ko'rildi. Hozir bir daqiqa. Lekin yana ikkinchi masala aytyapmiz-da. Mana qarang-da. Ha, bu biz uchun masalan kinoni Gollivud aytadi, kinoni. Ha? Agar siz kinoni nima ko'rmoqchi bo'lsangiz, bir qayta bir baho bermoqchi bo'lsangiz, ne kommerski baho bermoqchi bo'lsangiz, kino festivallarda yutish kerak. Tushunarli. Demak, mualliflik film bo'lishi kerak. Ana o'shanda sizning filmingiz yaxshi bo'ladi. O'sha filmlarni, masalan, agar siz filmingiz dunyoga mashhur bo'lsin desangiz, kommerski filmni oqlagan, oqilgan byudjetiga qarang. Ular demak, ikkita jihatga qarar ekan. Ikkita jihat. Bu undan boshqa jihat. To'pa to'g'ri, 100% to'g'ri. To'pa to'g'ri. Yo'q. Siz agar mana bu badiy publistik masalan film qilsangiz, festivalga jo'nating. Olib kelsin birinchi o'rinda. Yarasha o'ziga yarasha ana Grand Prix'si bor, o'shani olib kelsin. Bilasizmi? Ya. Ana u boshqacha holat. Как бы san'at asari bo'lib qoladi-da. Ya. Bilasizmi? Siz mana masalan kommersiya film qiladigan bo'lsangiz, ha, biznes qilib, mana kinoni rivojlantiraman desangiz, unda boshqacha ayondash kerak bo'ladi. Gollivud mana ikkita holatda olgan. Ikkita yo'l bo'yicha ham ketyapti-da. Siz o'zingizga qaysi biri ko'proq o'sha ma'qul yo'l? Bu endi o'zini anaqasiga qaraydi. Masalan, hozirgi kunda mana Gollivudda aytadiki, rejissyor hayotda bitta yoki ikkita san'at asari yaratish kerak. Bu degani uni qachon qilsa bo'ladi? Qachon siz mana shu 10 ta kino qilasiz? Bilasizmi? Kinoga mablag' yig'asiz. Bu san'at asari bormi? Juda ko'p vaqtni oladi. Siz bu san'at asari kino yaratish bu bir kunlik yoki masalan bir oylik, ikki oylik emas. Uni ko'p jarayonda olinish kerak. Uni 4 ta faslda kutish kerak. Demak, shu 5 millionga yaqin mana bor ekan kinolarimiz. Qaysi biri? Fatima va Zuhra 4 million 800 mingta ko'rilgan ekan. Keyin undan keyin Majruh filmi 4 million 700 ming marta. Boyvachcha kuyov filmi 4 million 200 marta. Prosmotrmi yoki biroz ochib ko'rilganimi? Yo'q, prosmotr. Baribir bu endi shu aniq bo'ladi. Ochib ko'rilsa ham baribir ko'rildik o'tadi, to'g'ri, lekin bu degani ham 4 million odam ham faqat prosto ochib ko'rdi degani emas-da. Deylik, bir 100 ta, 200 ta, 1000 ta, ana boring mana 500 ming ta odam shunaqa prosto. Hozir mana hozir siz ham ochib ko'ryapsiz-ku. Siz ham prosto. Yo'q, men ochib ko'rmadim. Prosto mana bunday ko'rdim mana. Uni ochmadim. Shunaqa nimasi mana yonda yozilgan, nimasi bor. Demak, bu normal hodisa. Bizda misol uchun 5 million taga yaqin uje prosmotr bo'lyapti o'zbek filmlari. Bu foizga oladigan bo'lsak ham, deylik, bular normal hodisa bu, menimcha. Yo, masalan, qanaqa normal 32 ni 5 ga 5 million bo'lsa, bu pasti 10% 10% 15% ko'rayapti. Aholini. 15%. 32 million. 6 6 da 5 qancha bo'ladi? 30 bo'ladi. To'g'ri. To'g'rimi? 32 million pasti 15% ko'rayapti. 15% nima degani bu aholini? Hech narsasi emas. 85 ko'rish kerak, 15 ko'rmaslik kerak. Hech bo'lmasa bir 60% ko'rish kerak yoki. Chunki yosh tafovutlari ham bo'ladi. Endi bu yosh bo'lgan bilan ham masalan bizda aholi qarang-da, aholini masalan yosh qancha bil? 5 millionta qari bo'lishi mumkin, bir 5 millionta yosh bo'lishi mumkin chaqaloq. Hamki YouTube'da video ko'rish internet tezligi ham qaraydi. Ayniqsa uni oson yo'li bor-ku, nimaga televizorga kinoteatrlarda? Yo'q, kinoteatr endi bu alohida. Kinoteatrimiz bo'lmagan qishloqlarimiz bizlar 100 mingta yoki tumanlarimiz necha yuz talab. Viloyatlarimizda ham kerak bo'lsa markazda yaxshi nimalar yo'q, kinoteatrlar yo'q. To'g'ri. Bu muammomiz juda ko'p. Xudo xolasa men o'ylaymanki, bu qizil gap emas yoki bir qanaqadir bir muammo. Hozir ishonyapman. Haqiqatdan mana so'nggi 4-5 oydagi jarayonlarga shu prezidentimiz kino industriyani rivojlantirish to'g'risidagi qarorlari hamma jihatdan shu paytgacha hattoki umuman kinolarni reklamasi uchun pul ajratilmasdi. Davlat byudjetidan olingan filmlarda. Ha, endi hozir deylik 4 milliard bitta filmga ajratiladigan bo'lsa, shundan 10%
ijtimoiy tarmoqlar, tele va radiolarda, umuman gazeta, nashr, bosma nashrlarda reklamasi uchun, ya'ni bu degani bitta 4 milliardga film olinadigan bo'lsa 400 million so'm pul reklamaga ajratilyapti. Bu juda juda zo'r reklama qilsa bo'ladi. Kamida 2 oy reklama qilsa bo'ladi buni. Bizning mavjud holatimizda. Bu va yana quvonarli bir hodisa 40 ga yaqin orada kinoteatr qurilishi rejaga kiritilgan. Yaqin orada bu 2019-yilda. Qara endi, siz hozir aytdingizki, mana davlat shuncha pul ajratdi reklamaga. Bu holatda rejalar yig'lash kerak. Nima uchun? Xafa bo'lib. Sabab? Sabab qaysi davlatda siz ko'rdingizki, davlat kinoga pul ajratdi? Albatta, bu bizni ha, qaysi davlatda? Yuksakligimizda. Biz kino bu biznes deb yana bir marta aytaman. Biznes. Shu ketayotgan pullar bor-ku. Ha? Davlat ajratgan pullar. Sizni, meni, bularni pensiya, kimdir pensiyasini ola olmaydi. Kimdir studentski yana qasini ola olmay qoladi. Kimdir nafaqa, kimdir dori-darmonga ola olmaydi. Bu yig'lash kerak. Bu juda ham yig'laydigan holat. Men bunga xursand bo'lmayman. Demak, o'sha men xafa bo'laman bunga. Qadriga yetib harakat qilish kerak. Sababi xafa bo'laman. Tushundim men. Chunki biz 20 yil davomida shunaqa kinolar qilib, o'sha davlatimizga pul olib kelishi o'rniga biz davlat pulini olib sarflab yana qaytarmayapmiz oxiriga. Qaytarmayapmiz. Bunga xursand bo'lish kerak emas. Endi o'tirganim aytaman-ku, o'sha uchun ham men hozirgi men bergan pulni, davlat chiqargan pulni qaytadi va rejissyorim zo'r deb eta olmayman. Qaytaradigan rejissyorlar masga aytganman uchtasini. Ular ham hozir 1 yil mobaynida o'zining ustidan borib boshqa davlatga borib rivojlangan texnikalar bilan 1 yil o'zini malakasini oshirsa, ko'rib chiqsa, ular kelib ularni anaqasi bordi. Stejen sxvatkasi. Resursga. Ana o'shalar qilib berishi mumkin. Ular qayta ularga ishongan pulni qaytarishi mumkin. Lekin qolganlari 100% aminman, bittasi ham qaytara olmaydi. Qaytsa ham bir qaytta bir miqdori qaytadi, qolgani. Lekin niyat qilamiz biz va rejissyorlarimiz niyat qilish kerak emas, ishlash kerak. Albatta, o'sha rejissyorlarimiz ishlab olgan pulini tiyin-tiyinigacha va uni 10 barobar u ana shuni men xohishman. Da, million barobar qilib qaytarib. Men agar shu kinomiz bir kino chiqib qaytarsa, men juda ham xursand bo'laman. Men shu rejissyorlarni maqtayman. Lekin u uni qaytaradigan rejissyorlar o'zi yo'q hali bizda. Tarmoqlarda e'lon qilib shunaqa. Albatta, bu bir ikkinchidan har bir davlatda ha, o'zining mecenatlari, sponsorlari bor. Mana Gollivudda masalan, hech qachon davlat kino sohasiga, san'at sohasiga aralashmagan. Men buni 100 yil bo'ldi Gollivudda ochilganiga, 1917-yilda. 100 yil bo'ldi ochilganiga, hali shu paytgacha davlat bitta kompaniyaga men senga pul kino oldigan emas. Komediya. Chunki ular davlat bulardan soliq oladi 30%, 33% soligini oladi. Qarang, to'g'ri. O'sha uchun bular kino rivojlanadi. Bularda masalan sponsorlari bor. Mana men keldim, siz o'tiribsiz, ha, maydon kino proyektim bor. Siz ko'rib chiqasiz. O'zi tushunmaysiz. Yuristlaringiz bor. Ular ko'rib chiqadi. Ular tushunmasa, bir ikkita redaktor ssenariyani chaqiradi, ularga ko'rsatadi. Ular ko'rib chiqib, "Ey, zo'r bu", dedi. "Bu dahshat ekan, yozuvlar zo'r, zo'r." Chiqadimi? Chiqadi. Keladi, chaqiradi, "Mana senga pul." Bo'ldi. Qarabsizki, o'sha masalan 1 million bo'lsa, kino chiqib tugaguncha 6 oy ichida bu 60 million bo'lib ketadi. Bilasizmi? Mana buni kino deyish kerak. Chunki buni pul faqat Amerika o'zidan chiqmaydi, dunyodan keladi. Demak, dunyo aholisi kinoga zor ko'rish kerak. Shu pulni to'lab kiradi shu kinoga. Bilasizmi? Ana uni kino deydi. Bitta i san'at asari bo'lishi mumkin-da. Qarang, shu kinoni ko'rib, o'shani san'atini ko'rib, o'sha aktyorlarni qotgan ishlarini ko'rib, qoyil bo'lib chiqib ketadi, rozi bo'lib pulini to'lab. I kommersiya mablag' tomonidan ham yutuq. O'zidan chiqqanligi uchun yanada tirishib ishlaydi ham. Ha, qarang-da, bizda shu holat ko'rinmayapti. Bu holat hali chiqishiga men bilmadim hali shu. Men shu to'ppa-to'g'ri, men bu taklifni Otabek Musayev o'zbek kinoni hozirgi rahbariyatdan avval, ya'ni sobiq rahbariga aytganman, bu nohaqlik-ku. Davlat pul beradi, lekin uni rejissyor qaytarmaydi. To'ppa to'g'ri. Uni qaytarish kerak. Qaytarmasligini bilgandan keyin bu rejissyor o'z-o'zidan qo'l uchida asar qiladi-da, o'z-o'zidan. Albatta. Chunki mas'uliyat yo'q. Yuz so'ramaydi hech kim. So'ramaydi hech kim. Hech kim so'ramaydi. Boshqa.
Rejissyor ham biladi shu kinoni hech kim kirmaydi. Kirmaydi. Ha, domiga qilib tashlaydi. Ha, davay, davay. Shishqalim bu. Bu kinoni o'ldirishga kirgandimi? Albatta. Bu bu jihatdan ham fikringizga qo'shilaman. Bu o'l bo'ladimi? Mana shu tomon. Hozir biz xursand bo'lamiz, mana rivojlanadi davlat bo'lyapti. Biz yig'lashimiz kerak. Hammasi bizani pullar ketayotgan. Qattadir gaz yetishmaydi, qattadir ichimlik yetishmaydi. To'g'ri. Mana o'sha pullar. Bilasizmi, o'sha narsani achinarli. Mana bir shu Gollivudda bo'lganimda internet orqali kino premyerami degan bir передача bo'ladi televizorda. O'shanda ko'rib qoldim. Ta rejissyorimiz chiqib gapirdi. Bu muammo pul yetishmaslikdan. Hech kim savol bermaydi. Turib, agar shu yerda men bo'lmaganim achinarli. So'radim, "Sen necha yildan beri rejissyorlik qilasan?" Bir 10 yildan beri. 10 yildan beri nechta kino oldim? 10 ta kino oldim. O'sha 10 ta kino nechtasini sponsorlikka oldik? Ha, 5 tasini sponsorlik kinosiga oldim. Puliga oldim. Nimaga sen o'sha sponsor pulini qaytarmading? Degan savol beradigan odam o'zi yo'q. Rasmi? Hammasi pulga qaraqalyapti. O'sha kino ochilgan paytda o'sha 2000-chi yillar qilasan qancha sponsorlar bor edi? Ha, juda ko'p edi. Qancha odam pul tikkan? Albatta. Bittasi ham qaytmagan. Qaytganlari ham bo'lishi mumkin. Endi qaytgan bitta narsani bilib qo'ying. Bitta narsani. Menga qaytmaganligini 100% isbotlab beraman. Pulim kim masalan siz sponsorsiz, to'g'rimi? Menga berdingiz. Men kino oldim. 50 ming. Menga 100 ming qaytardim. Siz nima qilasiz? Qarasizki 100 ming qaytyapti. 50 ming foyda. Ikki dunyoda siz meni qo'yib yubormaysiz. Chunki siz orqali, men orqali siz 50 ming ishladingiz yana. Siz yana aytasiz, "Ob ki proyekt, mana senga 100 ming." Chunki siz bilasiz 200 ming qaytaraman sizga. Mana shu qaytarildi. Qarasizki 200 ming u qaytyapti. Siz yana qiziqasiz. Mana senga 100 ming deysiz. 100 ming juda ko'p qo'yasiz. Men yana 100 ming qaytaryapman sizga. Bilasizmi? Bu normal. Ana o'sha siz gapingiz hozir yo'q, qaytargan bo'lganda mana shu holat bo'lardi. To'g'ri. Va ular qolardi o'sha pul. Ular qola, ular chunki pul kelyapti. Pul kelyapti. Prosta tak. Yugurmayapti. Berib qo'ydim, mana 2 oy kino oldingiz, 2 oydan keyin premyera qildingiz, 1 oy qo'ydingiz, 1 oyda o'sha qaytib kelyapti pul. 3 oyda men 50% yutyapman. Yomon ishlamasam, yugurmasam, qiynalmasam, ichkarisida o'tirmasam nima qilasizlar deb. Berdim, shu 3 oydan keyin siz menga olib kelyapsiz, yoki 4 oy deylik mayli. Olib kelyapsiz, mana 100 ming qilib. Oka, mana pulingiz. Men hayron qolmayman, hech narsa. Suvga, sovuq suvga qo'lim urmasam. Просто berdim. Lekin men chaqib o'tiring, bu yoqqa o'tiring, man rahmat olib keldingiz. Nima qilyapsan? Proyektim bor. Qanaqa? Ha, mana shunaqa, bu gal 70 ming bo'ladi. Mana senga. Всё, 6 oydan keyin kutaman 140 ming. Bo'ldi aka. Ketdi. Olib kelyapsiz. 6 oydan keyin 140. Yana o'tirib choy poy. Nima bor? Ha, proyektim bor. Bu gal 100 ming bo'ladi. Mana senga 100 ming. Ana shunaqa bo'lardi. Tim bo'lib zan o'zbeklarda. Shu bo'lardi. Ming afsus, o'sha payt olingan, hozirga olingan sponsorlar puliga bittasi ham qaytmadi. Ha, ular kinoni tark etdi. Qanishni? Yo, o'shalar tark etgandan keyin kim aybi bilan? Xalqning aybi bilanmi? Yo'q, rejissyorlarning aybi bilan. Ketdi o'shalar. O'shalar qochgandan keyin 2016da rahbarimiz, prezidentimiz bu holatni ko'rgandan keyin, achinarli holatni ko'rgandan keyin majbur bo'ldilar pul o'tkazishga. San'atni ko'tarishga. Ana buni yig'lash kerak. Mana sizga qattiq pul majburiyat, davlat majburiyatni o'ziga olib o'tkazyapti. Bilasizmi? Shu yuragidan chiqarib rahbarimiz, prezidentimiz biladi shu hozir qattiq-qattiqdir pullar yetmay qolishini. Lekin san'atni ko'tarish kerak. Albatta. Chunki bu san'at yordam berish kerak. Chunki bizani o'tirgan mana bu bilasizmi? Juda aqlli ishni qila olmayapti. Chunki sponsorlarni qochirib yubordi ular, oqlanmasdan. Mana shu tomonni men o'ylayman. Shu tomonni yig'lash kerak deyman. Shuning uchun davlat majbur. Agar hozir davlat aralashmasa boru, umuman kino chiqmaydi. Umuman o'ladi hammasi. Yana o'zimizni suvni yuguraveramiz. Bir haftalik kino olib, kechirasiz suv. Haliga 3 kundan keyin chiqib ketar. Na qarab, menda kim anaqasi bor, kelinglar kino o'ynamoqchi bo'lsa, na falon konfet deydimi? Konfet tortlarimiz paydo bo'lib qo'yibdi. To'g'ri. Kinolarimiz ssenariysiz olinyapti. Endi bu gapni menga gapirmang. Tushundim. Tushundingizmi? Men o'zim o'ynaganman o'tgan yil ikkitasida.
ssenariy qani degan payt yo'q. Akam bundoq qiling, akam bundoq qiling. Xo'p, nimaga rozi bo'lgansiz o'sha filmga? Nimaga rozi bo'lganman? Davlat deganga, davlat deganingiz. Men davlatim uchun hamma narsaga roziman. Mayli, ssenariy bo'lmasa ham o'ynab berdim. Shu ko'rning o'kan. Qanaqa chiqdi endi u film? Men ko'rganim yo'q. Men xabarim yo'q. O'zi chiqdimi o'sha filmlar? Men xabarim yo'q, hali nima bo'ldi, nima qo'ydi? Men ko'rganman yo'q, to'g'risini aytsam. Men uchib ketdim, mana keldim, hali kelsam mana surishtirsam hali ham tayyor emas. Men sponsordan so'rayman, nima bo'ldi, sponsorlik qildi desa pul yo'q. Qarang. Hali kino chiqqani yo'q, pul tugadi. Tushunarli. Tushundingizmi? Mana shu tomonlar og'ir bizlar uchun. Juda ham samimiy, qiziqqon va asosli fikrlar uchun kattakon rahmat. Endi muxlislarga tilaklaringizni aytsak, hasil. Muxlislarimga nima deyman? Avvalambor muxlislarimga aytaman, sabr toqat tilayman. Yaxshi niyat qilishingizni tilayman. Sababi bir kunmas bir kun albatta bizlar ham bir shu mana katta chet el filmlariga darajasiga chiqamiz degan umiddaman. Bunga ishonaman ham albatta chiqamiz, lekin bu bizni paqalini bo'lmasa ham boshqa bizning yoshlar chiqib kelayotgan yosh rejissyorlar buni albatta erishadi degan umiddamiz. Uning ustiga yana aytamanki, albatta ishoninglar. Sizlar qo'llab-quvvatlamasalaring bizlar san'atkorlar hech kim emas. Sizlarni boringlarga shukr, bizlarni qo'llab-quvvatlab turgan. Hamisha sog' bo'linglar. Bizlar san'atkorlar esa qo'limizdan kelgancha sizlarni shu xursand qilishga harakat qilamiz. Hammasi Allohdan. Balki shu kunlar kelarki kimdir qaysidir bir san'atkorimiz katta-katta Oskar nomli, Oskarlik anaqa nimasiga sovriniga ega bo'lar. Kanna festivallarga borib kinodan birinchi o'rinni olar. Men shunga niyat qilaman va shunga ishonaman. Bir kunmas bir kun shu holat bo'ladi. Sizlarga esa faqat omad, muvaffaqiyat, sabr, toqat tilayman va hech qachon bizni san'atkorlarni unutmanglar. Sizlarni qo'llab-quvvatlanganingiz bizlar uchun juda ham katta gap. Boringlarga shukr. Alloh rozi bo'lsin sizlarga. Katta rahmat.